بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bugun navbatdan tashqari ikkinchi jonli muloqotimizga kirishyapmiz. Sababi bor. Sababi bir munosabatimiz bor. Ertaga imtihon juda katta hayotga qadam bosishlik uchun imtihon topshiradigan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bor. Bizdan yosh kattalar topshirmasa kerak-ku, endi bizdan kichkinalar asosan. Ularga xayriya, yaxshilik tilab hayotlarida ba'zi narsalarni, munosabatni bildirish ma'nosida ozgina suhbat qilay dedim. Bundan tashqari bir jiddiyroq savol bo'lib qoldi. Jiddiyroq savolki, YouTube tarmog'ida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan shayton alayhi la'nani gaplashgani to'g'risida bir hadis deb rivoyat qilingan narsani roligini qo'yishgan ekan. 700 mingdan oshiq, 1 millionga yaqin odam uni ko'rgan, tarqatilgan, xullas juda katta e'tibor ko'rgan. Shu hadismi shu deb ba'zi odamlar so'rabdi, menga tashagan, o'rganib chiqib ko'rib aytib borasiz deb. U YouTube'dagi rolikda aytilishicha mishki Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'tirganlarida hadis Ibn Abbosga nisbat beriladi va Muoz ibn Jabalga. Bu ikkita zotdan rivoyat deb aytishadi. Shayton eshikni taqillatadi, Rasulullohni oldiga kirishga ruxsat so'raydi. Payg'ambar alayhissalom, taniydinglarmi? Yo'q, tanimadik. Bu shayton alayhilona hozir keladi, nima savol bersa hammasini yodlab olinglar. Xullas, shunga o'xshagan bir qancha savollar bor. Kimni yaxshi ko'rasan, kimni yomon ko'rasan? Hamma narsasini so'raydi, bitta-bittalab javob beradi shayton va chiqib ketadi degan hadis. Shu hadismi deb so'rashyapti. Buni so'rashlikning maqsadi ham shu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, hadis deydilar, mu'min insonning qalbiga muloyim bo'lishi kerak. Hadis deb aytilayotgan gapni eshitganingizda iymon egasi bo'lsangiz, qalbingizdagi iymon u hadisni o'ziga tortadi, qabul qiladi. Chunki Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari ahli fitratga yo'naltirilgan. Toza tabiat odam uni eshitganda to'ppa-to'g'ri deyish kerak. Keyin javomiul kalim sifatlari bor. Payg'ambar alayhissalom jumlalarni yoyib, maydalab, uzun qilib, xuda behuda keraksiz so'zlarni ishlatmaganlar. Har bir kalimalarining har bir jumlasi mo'jiza hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni shariati hisoblanadi. Qiyomatga qadar u gaplar musulmonlarga manfaat bo'ladi. Uni asosan ba'zi ulamolar, muhaddis ulamolarimiz shunga o'xshagan rivoyatlarni, xususan rijol ilmining eng mashhur allomalaridan, yana o'sha qaytaramiz, Ibn Taymiyaning shogirdlaridan Imom Zahabiy rahimahulloh Mezonul i'tidol degan kitoblari bor. O'sha Mezonul i'tidolda buni rivoyat qilganlar, buni emas, bunga o'xshagan boshqacharoq shu shayton bilan gaplashish haqidagi hadislarni rivoyat qilganlar va aytganlarki, roviylar ichida Ishoqul Ahmar degan odam bor, shu kazzobchi deganlar va aytganlarki, uning rivoyatlarini rivoyat qilish gunoh hisoblanadi. Men Allohga istig'for aytaman, hozir buni hadisni rivoyat qildim deganlar, lekin buni rivoyatini dalil sifatida rivoyat qilganim yo'q, basharasini ochish uchun deganlar. Yuzini ochib qo'yishlik uchun rivoyat qildim. Bu yolg'on, tuhmat, bo'xton, Rasulullohning gaplari emas deganlar. Undan tashqari fatvoi lajna daima doimiy fatvo lajnalari bor. O'sha bizning davrimizdagi ulamolarimiz hadis kriteriylariga asoslanib bu hadisni asli yo'qligini, birorta sahih to'plamda kelmaganligini, birorta sunan kitoblarida kelmaganligini, hech bir masonit kitoblari, sanatlar va musnad kitoblarining birortasida rivoyat qilinmaganligini aytishgan va buni hech qachon Rasulullohdan hadis sifatida rivoyat qilishlik halol emas. Mabodo rivoyat qilinsa, bu Rasulullohning hadisi emas deyish uchun rivoyat qilishga ijozat berishgan. Illo
Hilyatul Avliyo degan kitob bor. Abu Nuaymning kitoblari. Mana shunda rivoyat keltirilgan, lekin ulamolar aytadiki, asosan hadisni, bu hadisni va shaytonni boshqa rivoyati bor, Hazrat Ali ning oldilariga kelganligi to'g'risida va Fatima onamiz bilan billa bo'lgan hodisalarni keltirishganda aytishganki, bunga o'xshagan hadislarni asosiy to'quvchilari Rofizalar bo'lgan. Shi'alikni boshi, shi'alikning bir qo'li Rofizalar, Rofizalar o'sha davrining eng jirkanch, eng bir badbah odamlari bo'lgan. Biz ahli baytga tarafdormiz deb barcha ahli sunna val jamoaning rijollarini tanqid qilishgan, haqorat qilishgan, hatto Rofizalarning bir qiziq latifasi bor. Abu Hanifaning bir qo'shnilari bo'lardi Rofizi. U Rofizini ikkita eshagi bor edi. Bitta eshagining otini Abu Bakr deb qo'yib olgan, ikkinchi eshagining otini Umar deb nomlab olgan ekan. Bir kuni Abu Hanifani oldilariga bir kishi kelib aytdi, qo'shningizni eshagi tepib o'ldiribdi debdi. Desa Abu Hanifa aytgan ekanlar, Umar degan eshagi tepgan bo'lsa kerak deb hazil qilgan ekanlar. Shu darajada rasvo odamlar bo'lgan. Eshagini otini Umar qo'yib olgan. Hozir ham bor-u bizni ichimizda yurgan o'sha Rofiza tabiat odamlar. Ahli ilm ulamolarimizni kitob yuklatilgan eshak deb masxara qilib yuribdi-yu. Qur'oni Karimda yahudiylarning payg'ambarga ergashmagan ulamolarini, ilmga ergashmagan o'zini ulamo ko'rsatgan safsatovozlarni Alloh taolo yahmiluna asfaro degan himor eshakka o'xshatib ko'tarib yurgan narsasi tushunmaydiganlar degan uni ulamolariga nisbat berib bugungi kunda ahli bid'atning asl yuzini ochib bergan zotlarni shunaqa deb masxara qilishyapti. Rofizalar. Demak, u hadis shayton bilan payg'ambar alayhissalom sahobalarining oldida Ibn Abbos va Muoz ibn Jabalga nisbat berilgan bu hadis Ibn Arabiyni qaysidir kitobida deb nisbat berishdi. Ibn Arabiyga bunga o'xshagan tadqiqotlarni qilgan ulamolar aytadiki, Ibn Arabiyga nisbatan tuhmat uchun to'qilgan gaplardan deyishadi. Buni ham nisbatini o'rganish kerak. Ibn Arabiy to'g'risida ham ko'p chuqur ketmaslik kerak. Xuddi Ibn Taymiya haqida chuqur ketishlikni tanqid qilgani singari ulamolar Ibn Arabiyga ham juda ko'p tanqidlarda ehtiyot bo'lishlikni taklif qilishadi, tavsiya qilishadi. Chunki Ibn Arabiyni xizmatlari ham bor. O'ziga yarasha holatlari bor bu ilmiy bahslar. Demak, xulosa sifatida aytamiz, o'sha shaytonning sahobalar oldiga kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan savol-javob qilganlari to'g'risidagi rivoyat yolg'on rivoyat. Payg'ambar alayhissalomga nisbat berib bo'lmaydigan rivoyat. Agar buni rivoyat sifatida aytiladigan bo'lsa, Rasulullohning hadislari emas bu deyish uchun ijozat beradi ulamolar. Imom Zahabiyni mana Mezonul I'tidoldagi gaplarini naql qildim men. U kishi shunga o'xshagan hadisni rivoyat qilib, Kazzobning nomini aytib, mana shu to'quvchi bo'lgan buning rivoyatini rivoyat qilish gunoh hisoblanadi. Astag'firullohal azim. Men buning rivoyatini rivoyat qildim o'zim, buni basharasini ochsin rivoyat qildim deganlar. Shunga o'xshagan ma'noda to'qima hadislardan ehtiyot bo'lish kerak. Islom dinining asl fazilatlarini bayon qilishlik uchun sahih rivoyatlar yetarli. To'qima rivoyatlarga ehtiyoj yo'q. To'qima rivoyatlar islomga foyda beraman degan niyat bilan ham halol bo'lmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga nisbat berilishi kerak bo'lgan gaplar sahih sanatli bo'lishi kerak. Hatto ulamolar aytadiki, hadisi shariflarni matnini o'qishda ham Rasulullohga nisbat beradigan odam ehtiyot bo'lishi kerak. Aniq zihniga suyanib aytayotgan bo'lganda ham Rasulullohning aniq qavullariga tasbiti bo'lishi kerak. O'zidan o'zi aytib olib Rasululloh shunaqa deganlar deb yuborish to'g'ri emas. Kichikroq savolga kichikroq bir xulosa sifatida javob berib qo'ydim. Endi ertaga imtihonga boradigan birodarlarimiz oyatal kursini ming marta o'qiysizlar.
Şunda hamma topganinglar to'g'ri chiqadi desam ajablansanglar kerak. Men unaqa odam emasman. Oyatal kursini o'qib duoni qilasizlar, lekin imtihonga ham yaxshi tayyorgarlik qilish kerak edi. İmtihonga yaxshi tayyorgarlik qilish kerak va Alloh taolodan hojat namozi o'qib so'rash kerak. Alloh oson qilsa inshaalloh yaxshi bo'ladi. O'qishga kirishdan maqsad poraxo'rlikdan umuman uzoq turish kerak. Ta'lim sistemasida ora bor ekan, o'sha davlat rivojlanmaydi. Qaysi davlatga qarasangiz, rivojlangan bo'lsa, bitta agar bir dona mana shu sabab bilan rivojlangan deb ko'rsataman desangiz, o'sha ta'lim sistemasidagi korrupsiyani yo'qligini sabab ko'rsatadi ulamolar. Dunyo ulamolari. Yaponiyada misol uchun, Yaponiyada ta'limga mumkin emas pora berish. Yo'q, unaqa pora yo'q. Qanday qilib tibbiyotni o'qiyotgan odam, insonni yuragini operatsiya qiladigan odam pora bilan diplom oladi. Qanaqa qilib? Mumkin emas unaqa odamni qassobning qo'liga topshirishmaydi ular. Amerikada ham shu, Koreyada ham shu. Koreyalik bir o'rtog'imiz bor, ukamiz. Javohir. O'sha aytadi, har bitta sohani mutaxassislari yetarlik. Orqada 100 ta odam ochirib turadi. 20 yil bitta sohada ishlading, davlatga juda katta xizmat qilding. Lekin bitta xato qilsang haydab yuboradi. Nimaga? Orqada 100 ta kadr turibdi. Sendan kuchli kadrlar turibdi. O'shaning uchun fido bo'lib jonini berib xizmat qiladi. Kadr masalasida pora yo'q. O'qidingmi? O'rgandingmi? Sen manfaat berishing kerak. Biz ham shunga yetishib kelishimiz kerak. Biz o'zimizdan qilishimiz kerak. Nima qilib bo'lsa ham pul berib turman, o'qishga kirib olaveraman degan gapga talabalarimiz ham qiziqmaslik kerak, domlalarimiz ertakunda qiziqmasligimiz kerak. Endi domlalarimizga Alloh subhanahu va taolo o'zi ajr bersin, oyliklari bunaqa emas, fidokor odamlar albatta o'qituvchilarimiz. Bu o'qituvchilarimizning oyligini ko'tarish kerak. Ta'limga juda katta e'tibor bersak, ta'lim orqali yetib kelgan millat butun boshli mamlakatni boshiga ko'taradi. Jahongir Karimov birodarimiz ham aytayaptilar, Dubayda ham umuman pora yo'q debdilar. Pora yo'qligi ta'lim sistemasida. Boshqa tomonlarda hozir bizdan borganlar o'rgatib yordi deyishyapti ba'zi masalalarda, lekin qaytarib aytaman, ta'limga pora berishlik bu ulkan jinoyat. Millatga xiyonat. Yurtga, vatanga xiyonat deb qaralish kerak. Qanaqasiga ta'limga pora beriladi? Tushunmayman men qanaqasiga. Zo'r o'qish kerak. Imtihonga talab qilish kerak. Bilgan sohangizga kirishingiz kerak va bizda e'tibor bersangiz, ko'p takrorlayapmiz bu zarurat bo'lganligi uchun. Odamlar o'zlarining mavzulari bo'lmagan mavzularga aralashaveradi. Nimaga desa, hech narsani bilmaymiz shuning uchun. Hech narsani bilmaydigan odam hamma narsaga aralashadi. Agar bitta sohani zo'r bilsangiz, qolgan sohaga aralashmaysiz. Bilasizki, siz o'zingiz sohangizni bilasiz. U sohani boshqa odam o'zini odamiga gapirsin deysiz. Bizda hamma podvodniy lotka. Suvga qarab turasiz, xohlagan joydan kallasini chiqarib kelaveradi. Men bilaman. Unaqa bo'lmaydi-ki. Hamma narsani bilib bo'lmaydi-ki. Xo'p, bo'lajak talabalarimizga Alloh taolo o'zi muvaffaqiyat bersin. Muvaffaqiyatli talabalarimizga Alloh taolo insof bersin. Ular o'sha birovning o'rniga kirishlik muvaffaqiyatidan voz kechib talabalikka muvofiq, munosib odamlar kirsin, yurtni, millatni qadrini baland ko'tarishga Alloh taolo o'zi quvvat, kuch quvvat bersin. Nigora Mahmudova duo aytayaptilar, kofe tayinmi deyaptilar. Ha, kofe tayin emas. Lavash tayin qildik. Qolganlar xullas Ankara kabobdamiz. Ankara kabobi reklamachisi bo'lib qoldim, o'zim bilmagan holda. Choyni qo'yib, choydan beri. Xo'p. Mulohaza, munosabat ma'nosida kirgan edik. Sizlarni tez-tez sog'inib qolyapmiz. Shuning uchun Usmon Karimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Bizni Hanafiy mazhabida imomning tahorati buzilsa, jamoat tahorati buzilar ekan. Kim aytdi bu gapni sizga?
dalilni İmam Azam qayerdan olganlarmiş. Bu gapni siz qayerdan oldingiz? Kim aytdi uni İmam tahorati buzilsa, jamoat tahorati buzilar, bunaqa gap yo'q. İmam tahorati buzilsa, imom tahorati buzilar, jamoat tahorati buzilmaydi. Ulug'bek kirdilar. Siz kelmadingiz, Zohid deb Ulug'bek. O'tirib qizmiz. Maza qilib. Abdug'oni Qodirov birodarimiz. Akani o'zgartirib qo'yibsiz. Yaxshi tashakkur aytganingizga, qilganingizga. Ustoz xonadan a'zolaridan biri vafot topganda, uni xotirasiga hurmat ma'nosida suratini uyining peshtoqiga osib qo'ysa bo'ladi demoqchilar shekilli, tay ko'rinmadi. İlip koysa böyle mi? Yok, bu miydi? Hürmet bu miydi? Hürmetsizlik böyle. Bir insanın resmini, suretini alıp yeni peşte hakkı asıp koyuşluk, bu insanın nispeten bir hürmetlik böyle. Ötken, vefat topken insanın hürmeti onu resmine alıp durup peşte hakkı koyuş bilen bu miydi? Vefat topken adamın nispeten hürmet, onun nispeten dua kılış, haqqiga istig'for aytish, undan qolgan yoridus birodarlari bilan aloqani bog'lash va u vasiyat qilib ketgan yaxshi ishlarni amalga oshirish bilan bo'ladi. Mana shularni qilish kerak. Odamlarni ko'z o'ngiga suratga olib, peshtoqqa osib qo'yishlik hurmat ifoda qilmaydi. Savol javoblariga ko'p ham kirishmasak kerak. Sababi ijtimoiy makondamiz, ko'pchilik serqatnov joyda. 11 da bekitsalar ham kerak. Choylarimizni ichib turamiz. Ikkita mavzu edi. Bittasi munosabat, yoshlarimizga omad, imtihonlariga Alloh taolo o'zi barakot bersin. Ma'nosi duo qilmoqchi bo'ldik va biroq tavsiyalarimizni gapirdik. İkincisi hadis edi. Hadis-i şerif deb aytilgan shayton bilan gaplashilgan uzun matndan iborat qola shayton deb boshlanadigan jumlalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tegishli emas. Ibn Arabiyning kitobida kelgan bo'lsa, ba'zilar Ibn Arabiyga nisbat berishligini ham tanqid qilishadi. Ibn Arabiy bunaqa gap gapirmagan deyishadi, ba'zilar xato qilgan deyishadi. Xullas, u hadislarni mabodo aytilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni aytmaganlar deyish uchun aytishga ijozat bor. Alloh taolo barchalarimizni hidoyatidan ayirmasin. Kelasi suhbatlarimizda yana sog'-omon ko'rishib, iymonda, e'tiqodda mustahkam bo'lib borishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va astag'firuk. ونطوب إليك وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته